Senatning 53-chi yalpi majlisida O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimiga taqdim etilgan nomzod ko'rib chiqildi. Ma'lumki, yangi tahrirdagi O'zbekiston Konstitutsiyasining 95-chi hamda 109-chi moddalariga muvofiq bosh prokurori lavozimiga nomzod prezident tomonidan taqdim etiladi va Senat yalpi majlisida senatorlar tomonidan ko'rib chiqiladi. Shunga asosan yalpi majlisda 2019 yildan buyon O'zbekiston bosh prokurori lavozimiga ishlab kelayotgan Nig'matilla Yo'ldoshevning nomzodi yangi muddatga tavsiya etildi. Yangilangan konstitutsiyamizga muvofiq O'zbekiston Respublikasi prezidentining taqdimotiga binoan O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimiga nomzodni ko'rib chiqish hamda ma'qullash Senatning mutlaq vakolatlaridan biri hisoblanadi. Shu asosda davlatimiz rahbari tomonidan Nig'matilla To'lqinovich Yo'ldoshev nomzodi O'zbekiston Respublikasi bosh prokurori lavozimiga yangi muddatga tavsiya etilmoqda. Tegishli taqdimnoma kelib tushdi. Shundan so'ng Nig'matilla Yo'ldoshev o'ziga bildirilgan ishonch uchun minnatdorlik bildirib, o'tgan yillar davomida prokuratura sohasida bajarilgan ishlar haqida axborot berdi. Kelgusida ham sohadagi belgilangan vazifalar ijrosini ta'minlash borasidagi ishlar davom etishini ma'lum qildi. Senatorlar ham ushbu masala yuzasidan o'z fikrlarini bildirdi. Shundan so'ng Nig'matilla Yo'ldoshev nomzodi senatorlar tomonidan bosh prokuror lavozimiga ma'qullandi. Shuningdek, yig'ilishda raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi raisini saylash masalasi ham ko'rib chiqildi. Ushbu lavozimga nomzodlar ham yangi tahrirdagi konstitutsiyaga muvofiq prezident taqdimiga binoan Senat tomonidan saylanadi. Senatorlar mazkur masala yuzasidan o'z munosabatlarini bildirdi hamda Halolulla To'raxo'jayev O'zbekiston Respublikasi raqobatni rivojlantirish va iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi raisi lavozimiga saylandi. Ko'rilgan ushbu masalalar yuzasidan Senatning tegishli qarorlari qabul qilindi.